assalomu alaykum aziz shaxmat ixlosmandlari shaxmat saltanati kanalida navbatdagi ma'lumotlar va bular jamoaviy jahon chempionatiga bag'ishlanadi ha albatta siz adashmadingiz bugun ya'ni 2022 ming yigirma ikkinchi yil yigirmanchi noyabr kuni tarixda jahon sportida muhim voqealar yuz bergan kun sifatida yodda qoladiganga o'xshaydi chunki bugun qatarda dohada navbatdagi jahon chempionati futbol bo'yicha jahon chempionati boshlandi va bu bilamizki bir oy davom etadigan futbol bayrami afsuski bu musobaqalarda o'zbekistonliklar yo'q ya'ni o'zbekiston terma jamoasi ishtirok etmayapti lekin ıı, bizni quvontiradigan boshqa voqea isroilda irusalimda shaxmat bo'yicha jamoaviy jahon chempionati ham bugun boshlandi umuman shaxmat bo'yicha jamoaviy jahon chempionatlarining tarixi bir ming to'qqiz yuz sakson beshinchi yilga borib taqaladi aynan ana shu yil birinchi bor o'tkazilgan va dunyoda o'z davrining kuchli jamoalari ishtirok etadilar ko'pincha o'nta jamoa ishtirok etadi bu yil o'n ikkita jamoa aslida musobaqalar bahor oylarida aprelda bo'lib -bol o'tishi kerak edi lekin rossiya va ukraina o'rtasidagi mojarolar tufayli fid musobaqani noyabr oyiga ko'chirgan edi va hozir mana ushbu musobaqalar boshlandi demak 12 ta jamoa 6 oltitadan ikkita guruhga bo'linganlar a va b guruhi a guruhida demak niderlandiya fransiya janubiy afrika respublikasi xitoy ukraina ispaniya joylashgan b guruhida hindiston polsha ozarbayjon o'zbekiston aqsh va isroil davlatlari bugun birinchi va ikkinchi tur musobaqalari bo'lib o'tdi umuman musobaqalar 25 beshinchi noyabrga qadar bo'lib o'tishi kerak guruhda yaxshi ko'rsatkichlarga ega bo'lgan tadan jamoalar demak ikkita guruhdan 4 tada jami 8 sakkizta jamoa play-offda g'oliblik uchun kurashni davom ettiradilar reglament bo'yicha har bir partiyada demak tomonlarga qirq besh daqiqadan vaqt ajratilgan va birinchi yurishdanoq o'n soniyadan qo'shib boriladi yutuq uchun ikki ochko durang uchun bir ochko berilishi belgilab qo'yilgan demak birinchi turda niderlandiya ispaniya bir yarimu ikki yarim fransiya ukraina bir yarimu ikki yarim janubiy afrika respublikasi xitoy nol u uch yarim ikkinchi turda ispaniya xitoy biru uch ukraina janubiy afrika respublikasi uch niderlandiya fransiya bir yarimu demak birinchi ikkinchi turdan so'ng niderlandiyada ochkolar yo'q fransiyada 2 ochko janubiy afrika respublikasida ochkolar yo'q xitoyda 4 ochko, ukrainada 4 ochko, ispaniyada 2 ochko. demak a guruhida Ispaniya da 2 ochko xitoy va ukrainada to'rttadan ochko bor va bu qatorni demak fransiya to'ldirmoqda mana shu to'rtta jamoa demak keyingi bosqich uchun yaxshi imkoniyatlar paydo qildilar b guruhida b guruhida kurashlar juda qizg'in kechmoqda birinchi turda demak hindiston isroil ikkiyu ikki polsha aqsh bir yarimu ikki yarim ozarbayjon o'zbekiston ikki yarimu bir yarim ha haafsuski yigitlarimiz birinchi turda ozarbayjonga imkoniyatni boy berib qo'ydilar ikkinchi turda isroil o'zbekiston bir yarimu ikki yarim aqsh ozarbayjon biru uch hindiston polsha ikkiyu ikki demak b guruhidagi vaziyat qanday hindistonda ikki achko ikkita durang polshada bir ochko ozarbayjonda to'rt ochko o'zbekistonda ikki ochko aqshda ikki ochko va isroilda bir ochko. demak ikkita tur uchrashuvlaridan so'ng o'zbekiston ikki ochko bilan ikkinchi to'rtinchi o'rinlarni bo'lishib olmoqda va keyingi bosqichga chiqish imkoniyati saqlanib qolmoqda albatta hali oldinda kuchli jamoalar bilan uchrashuvlar bizni kutmoqda ho'p ozarbayjon bilan bahsda nimalar yuz berdi birinchi taxtada shahryor mamidiyarov nodirbek yoqubboyev partiyasi yarim yopiq debyut tizimi o'ynaldi va ruhli enshilda seytnotda nodirbek yoqubboyev imkoniyatni boy berib qo'ydi ikkinchi taxtada javohir sindarov temur rajabovga qarshi italyancha partiyada yurishlarni takrorlash bilan durang qayd etildi uchinchi taxtada rauf mamedov va shamsiddin vohidov o'rtasidagi partiya sitsilyancha himoya qo'llagan edi shamsiddin vohidov imkoniyatlar teng edi lekin bitta xato da -nope qilingan bitta xato evaziga rauh mabedov so'nggi ikkita yurishda g'alabani ilib ketdi va 4 taxtada jahongir vohidov sulaymonliga qarshi partiyada yana s to'rtni qo'lladi va enshpilda yutuqqa erisha oldi bir ochko qo'lga kiritdi albatta bu ham ahamiyatga ega bo'ladi yigitlarni ruhini ko'tarish uchun va kerak bo'lsa musobaqa so'ngida ya'ni guruh bosqichida achkolarni hisoblaganda bu g'alabalar ahamiyatga ega ikkinchi turda isroil o'zbekiston demak birinchi taxtada maksim rotshteynga qarshi nodirbek yoqubboyev bu safar durangni qayd etdi ya'na yarim yopiq debyut tizimida yurishlar takrorlanishi o'ttiz birinchi yurishdayoq yuz berdi javohir sindarov Tamir nabati ustidan g'alaba qozondi ilyas smirin va shamsiddin vohidov o'rtasidagi partiya ispancha partiya o'ynaldi va bir piyoda ko'p bo'lgani holda durang qayd etildi 63 uchinchi yurishda va to'rtinchi partiyada jahongir vohidov yevgeniy postniyga qarshi partiyada yana inglizcha o'yinni qo'lladi enchipilda ellik yettinchi yurishda durang qayd etildi ba, demak, anashu, va demak javohir sindarovning aynan g'alabasi evaziga bugun yigitlarimiz ikki ochkoni qo'lga kiritdilar keling hozir ana shu javohir shindarov va damir nabati o'rtasidagi partiyani sizga namoyish etamiz bilan odatga ko'ra gohirndar o'yinni boshladi taxtada esa italyanchaga o'xshab ketdi keyinchalik hatto to'rt to'ro debyut tizimini ham eslatib yubordi ya'ni ochiq debyut tizimi taxtada vujudga keldi hozir fillar C5 tagida, qora ketakdagi fillar almashinib ketdi tomonlar rakiровкаni amalga oshirdilar ancha simmetrik vaziyat yuz bermoqda va ko'rib turibmizki tomonlar imkoniyatlar qidirmoqdalar yana bittadan fillar almashinib ketdi demak taxtada fillar qolmadi e'tibor bering jahir isindarov esa o'z uslubiga xos albatta kombinatsion g'oyalar qidirmoqda va hozirda ko'rib turibsiz ko'k chiziqlar bo'ylab tavsiya etilayotgan yurishlar lekin javohir b oltin b uchni qo'lladi va bu yerda endi qoralar biroz ustunlikka ega bo'lishlari mumkin ekan agar farzinni ye beshga yursalar yoki ruhni d oltiga lekin qoralar ham e, noaniqlikka yo'l qo'ymoqdalar va mana bu yerda e, isroillik shaxmatchi jazm etdi qurbon qilishga o'z pohini albatta bu u qadar e, aniq hisob kitoblarga asoslanmagan bo'lib chiqdi keyinchalik va natijada mana keyingi urushlarda ko'ramizki aynan mana shu ot qurboni evaziga taxtada e, moddiy tenglik bo'lgani holda e, oqlarda ot saqlanib qoladi ya'ni uch piyoda evaziga e, hozirda farzandlar almashinish e, vaziyatiga yetib keldik ge va mana endi farzandlar almashganidan so'ng ruhlarning ham yana e, bittadan ruhlar almashib ketadi va ko'rib turibmizki qoralarda yettita piyoda oqlarda esa to'rtta bir ot evaziga demak bitta otga uchta piyoda moddiy jihatdan tenglik lekin oq ruhning o'ta faolligi evaziga e'tibor bering mana shunday e vaziyat yuz bermoqda va hatto mana bunday taktik zarbalarni ham berishga ulgurmoqda javohir sindarov va partiyaning keyingi qismini tezlikda namoyish etamiz aynan shoh qanotidagi oldi ochiq piyodaning oldinga surilishi evaziga mana ko'rib turibsiz partiya g'alaba bilan yakunlandi bizni kuzatishda davom eting ertaga ham sizga ushbu jahon chempionati haqidagi ma'lumotlarni yetkazishga harakat qilamiz xayr salomat bo'ling